tarmog'idagi uzilishlar yuzasidan juda ko'plab murojaatlar bo'lyapti va mana shu murojaatlarni o'rganish arafasida biz yana bir toksiz qishloqqa keldik. Bu yerda nafaqat elektr energiyasi o'chadi, balki podstansiya yo'q hattoki degan murojaat tushgan va aynan mana shuni aholidan o'rganamiz. Rostdan ham bu qishloqda elektr quvvati markazi yo'q. Aholi o'z elektr quvvatlagichi bo'lishini juda xohlaydi. 47 ta xonadondan tashkil topgan mahalla ahli mas'ullarga efir orqali murojaat etishni istashdi. Juda ko'p e'tiroz bo'lyapti. Natijada ko'pchilik hallidagi tadbirkorlar ziyon ko'ryapti. Svet bilan tok bilan ishlaydi ular. Ziyon ko'ryapti. Juda ko'pchilik xafa bo'lyapti. Natijada shikoyat ko'payib ketyapti. Pastensiya yo'qmi? Stalbani o'zlaring qurganmisizlar? O'zimiz naq pulimizga qurganmiz. Sim nimalarni? Stalbalik ko'rinishi ham yo'q buni. Yo'q. Bu eng yaxshi joylar. Nariy ko'chalar bundan ham battar. Faqat pastensiya, keyin kechib ketsa 7-8 dan keyin shuna o'tirsangiz, shu darajada qorong'i bo'ladi. Bir narsa yozib bo'lmaydi, bo'lmasa bir narsa eshta 2 uyda, 3 uyda yoqsangiz, hozir endi akva lampalar hayrat ko'rsa, jo'ni eski lampalarda uyda burchakni ham ko'rib bo'lmaydi, shu darajada xara. Shu podstansiyani qo'yib berishlaringizni iltimos qilamiz-da. Biror joyga murojaat qilinganmi podstansiya yuzasidan? Qilingan, portalgacha chiqilgan. Bizni qo'limizda nimalarimiz, hujjatlarimizga chiqyapti. Elektrosvet 18 dan beri aldab keladi bizni. 18 yana kvartal, mana kvartal, mana yaqinda yana bordi. 18 nima? 18-yinchi yildan beri, 18-yinchi yil, 19-yinchi yil deb aldayapti hozir bizni. Lekin birorta rahbar o'sha mutasaddi xodimlari kelib, biror marta masalan kelib ko'rib, mana istalbalarimiz o'tgan yili kelib ko'rishib ketgan. Biror marta kelgan yo'q. Shu prezident topshirig'i bo'yicha keladi, bo'ldi deb yozib ketishadi, natija yo'q. Elektr tarmoqlari sizni qoniqtiradi shu yerda. Elektr tarmoqlari qoniqtiradi. Chidaysiz. Qing'ir qishiq istalbalari yo'q podstansiyaga chidaysiz. Yo'q, bularga nima bas, uzilishlar kamu, bizniki xavflar. Istalbalarimiz xavflar. Endi shularda inobatga olasizlar ha. Shabadaga o'chadi. Nomiga shabada bo'lsa o'chadi. Shu, ammo o'tish kam bo'lib qoldi-yu, lekin shabadaga o'chadi. Talabga javob bermaydi. Shunaqa. Talabga javob berishi yaxshi emas. Ikki to'shda erkaklarni jalb qilib, shu tuzatamiz, shu ahvol. Har yili shu ahvol. Elektr o'zimiz elektr simlari juda xira, ham istalbalarimiz bunaqa nosozligi tufayli qo'shni qishloqdan shu svetni tiniqlashtirish maqsadida tok ulab o'tgan elektrosvet tarafdan. U ham endi ma'lum muddatga borib, o'sha uzib qo'yish shartnomasi bilan, olib qo'yish bilan. Hukumatdan, rahbarlardan nimani so'ragan bo'lardingiz elektr tarmoq yuzasidan? Endi shu elektr tarmoqdan to'kdi. Keyin asosan bizga shu yo'limiz yaxshi emas-da. Bolalar qiynalib maktabga borishadi. Farg'ona viloyatining Rishton tumanidagi Oqyer qishlog'i aholisi e'tiroz qilgandi va ularda elektr masalasi juda ham og'ir ahvol dedi. Hattoki mahalliy elektr quvvatlagichning o'zi yo'q edi bu yerda va viloyat elektr tarmoqlari xodimlari bu e'tirozni joyida inobatga oldilar va mana o'zlari yordamga yetib keldilar. Bu yerga 50 ga yaqin simyog'ochlar o'rnatiladi va undan tashqari o'zlar uchun xususiy elektr quvvatlagich ham bu yerda tashkil qilinadi. Biz murojaatga javoban yaxshi munosabatda bo'lgan tashkilot rahbarlariga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Rishton tumani elektr tarmoqlari korxonasida 2661 dasturi bo'yicha birlashgan MFI hududida 262 tipini loyiha asosida mana ishlarni boshladik. Endi tez kunlarda shu 1-chorakda 2020 yilda qurib bitkazib oxiriga yetkazamiz. Ishchi kuchida mahalla ahliga bemalol yordam so'rashlaring mumkin. Bular ham qarab turishmaydi. O'zlarini va'dasi bor. Ha, hozir qishloq ahli ham bari bizga kelib ko'mak berishyapti. Biz bulardan minnatdormiz. Markaziy studiyaga murojaat qiluvdik. Mana murojaatlarimizni inobatga olib shunchalik yordam berishyapti. Rahmat viloyat hokimiga, rayon hokimiga, elektrosvet xodimlariga rahmat. Minnatdorchilik bildiramiz. Prezidentimizga ham rahmat. Mana shunchalik cheka joyda qishloqdagilarga ham sharoit qilib berishyapti. Assalomu alaykum muxbirlar. Mana o'tgan safar biz 2 yil, 3 yildan beri oldarim kelayotgan nima xalqimiz 3-4 kun ichida hammamiz xursand. Hamma nima shular kelganiga mana biz ham yoddamda mana xalqimiz butunlay yoddam berib hammamiz xursandmiz. Bola chaqamizni o'ylab mana shu yerda svetlar prezidentimizga rahmat, hokimlarimiz kelib ketdi mana shu yerda ish yuriya turganini ko'rib.
yaxshi yaxshi kadrlar, yaxshi yaxshi mutaxassislar chiqishini biz juda ham istaymizda. Shuning uchun mana bizga yaxshi sharoitlar yaratilib berilyapti. Buning uchun prezidentimizga, qolaversa viloyatimizdagi mutasaddi tashkilotlar rahbarlariga o'zimizni minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Endi mana o'zimiz ichki imkoniyatimizdan kelib chiqib kuniga 30 donadan apor ishlab chiqaryapmiz. Mana 2020 yilda birinchi chorak yakuni bilan to'liq mana shu yerda 100 ta xonadonni shu loyiha yakunlanib, ta'minoti yaxshilanadi. Asosiy e'tirozchilar mana shu ayollarimiz o'tgan safar ham. Qana sal o'zgarish bo'lyapti mana. Ha, o'zgarish katta bo'lyapti, rahmat. Xudo xolisa muammo hammasi bartaraf bo'ladi. Xudo xolisa mana rahbarlarimizga ming bor rahmat etamiz mahallamiz nomida. Mana bir hafta oldin shu murojaat bilan chiqqan edik. Mana shu bir hafta ichida barcha kamchiliklar bartaraf etilib, xudo xolisa mana mahallamiz ko'chalarimiz elektr bilan ta'minlanmoqda. Ha, yordam beramiz, qo'limizdan kelgancha qarab turmaymiz. Davlatga bog'imanda bo'lmaymiz, harakat qilamiz. Asosan duolar bilan bir-birini qo'llab-quvvatlaydigan xalqimiz, mana shunday amaliy yordamlarda ham hattoki rahbariyat tomonidan diqqat bilan jiddiy e'tibor qaratilayotgan vaziyatda yashayotganidan xursand. Viloyat rahbarligiga alohida minnatdorchilik bildiramiz va bu kunda mas'uliyatni o'z o'rnida his etib, javobini o'z o'rnida berayotgan insonlarimizga alohida minnatdorchiligimiz va tashakkurlarimiz. Mana ertasidan olibman. Viloyatdan, tuman nimalardan rahbarlariga rahmat. Mana ishni boshladik. Mahallamizdan qarab turgan joyi yo'q. Shuna qilib qilyapmiz. Mana ularga ham kelib xizmat qilyapti turganlar, hammalaringga rahmat. Qo'yilayotgan simyog'ochlar yangi va juda ham sifatli va endi aholi ko'p yillar davomida bu muammoga albatta qaytmaydi deb aniq va to'liq ishonch bildira olamiz. Mana bu yerda hozir meni uyimda travesta o'tib 3 ta xo'jalikka tarqab ketilganda bir muammo chiqaydi desa hech kim javob bermaydi. Selsovet raislargacha necha martalab borib gapirib kelyapmiz. Voy, nima qilinglar, pasasariga harakat qilib beringlar biz yangi xo'jaliklarga. 4 ta farzandimiz bor. Kunda nima qilaveribman, bo'lmayapti-da iloji. Svetlov xonni qarang. Shamollar ta'siri bo'lsa kerak. Shamollar ta'siri mana ko'ryapsizlar, svetlar istalbarga tiyotibdi. Juda ham ingichka istalbar. Ha, iloji yo'q, chirigi teraklab o'zimiz iloji yo'qligidan qo'p bo'lgan yashash kerak u nima. Istalbalarni o'zlarimiz o'zimiz qilganmiz pul yig'ib, hamma yo'qlarni. Xavfli. Ha, xavflida bular. Mana o'zimiz qilganmiz, mana ko'rinib turibdi. Ancha kutilgan yo'lovchimiz siz. Bu yerda turdik. Bu yerda qatnov masalasi mana shu holatda o'tasmi doim? Assalomu alaykum. Shu holatda o'taman. Narigi qishloqdan bu qishloqqa turmushga chiqqanman. Turmushga chiqqanimdan keyin yetta yiqilib ham tushganman. Yangi kelinligimda hozir 2 ta bolam bilan Pandigandan Oxirga o'taman. Kunda magazinga ham o'taman. Baribir xavfli jihati bor. Bola bilan o'tish majburmi? Endi boshqa yo'lim yo'q-da. Eng yuradigan yo'lim shu katta qizim shetdan bog'chaga olib o'taman. Bu ko'prik masalasida kimdir yordam tariqasida kelamiz deyshkanmi? Yo'q. Mahallaga chiqqanmiz, qilib beramiz deyshgan, haliga chiqib berishgan yo'q. Bu asosiy qatnov yo'limi? Asosiy qatnov yo'limiz. Bozorga shekka boramiz, doktorga borsak ham shetdan chiqib ketamiz, magazinimiz ham shetda. Kelinglar, xush kelibsizlar. Men markaziy shifoxonada ishlayman. Ertalab shu soat 7 tilarda shu ko'prikda o'tib ketaman. Ba'zan endi yog'ingarchilik bo'ladi. Iloji yo'q, kerak bo'lsa yembaklab o'taman. Suv katta. Alloh taolo saqlasa, agar yiqiligidek bo'lsak bilmadik endi. Nima bo'lishimizni. Endi imkoniyat bo'lsa, mana shu katta yo'l bo'lsa bo'g'idek, qasir qatnov joy. Butun mahalla shu yerdan o'tadi. Endi hamma yangi xo'jalik ekan. Chekibda ko'prik qilib bersalaring deb harakat qilyapmiz-da endi. Bir kun endi yomg'ir kelyapman. Shunday kelsam ko'prik yo'q-da. Orqamga qaytib ketdim. Orqam meni 2-3 km bilan chiqib ketishim kerak. Boshqa yo'l yo'q bu yerda. Iloji yo'q, biz ertalab 7 minutga bo'ladi. Yig'ilishga kech borishimga to'g'ri keladi ba'zida. Endi svetlarimiz. Ya Allohga shukr. Ya yomon deydigan emas. Bu uchun bu ko'prik bo'lmasa, mana shu aytayapman 2 km bilan chiqib ketish kerak-da yo'liga. Endi bekorchi bo'lsangiz har zamonda bir o'tsangiz, mayli biz endi kuniga o'tamiz bu ko'prikdan. Endi biz aqqa-baqqa chiqishga vaqtim yo'q. Endi
iloji boricha yordam berishlaringizni so'raymiz-da endi sizlardan.